Chilonzor tumanini eng богатый mahallasi, eng qimmat mahallasi desa ham bo'ladi. O'zbekfilm mahallasiga kelganmiz. 655 sotixli hovlimiz sotilyapti. 13 ta xonasi bor ekan. Uyimizni ko'rib turganingizdek, ko'chani угловой va торцевой qismida joylashgan. O'zi bu mahallani ko'pchilik biladi. Eski o'zbek mahalladan bittasi hisoblanadi. Mahallamizni ko'rib turganingizdek, yaqinda asfalt qilingan ekan. Atrofda maktab, bog'cha, o'zi ko'pchilik atrofda nima borligini ham bilsa kerak. Uyimizda bo'lsa taxminan 26 metrga 26 metrni tashkil qiladi. Mahallamizni ko'rib turganingizdek, juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Bu uyimiz quruq yerni narxiga sotilyapti. Hozir sizlar bilan hovlimizni ko'ramiz. Uyimizga kirishimiz bilan bu yoqda darvoza xonamiz, ko'rib turganingizdek, ikkita, uchta mashina bemalol sig'adi. Uyimizni buzib tashlab, boshqatdan yangi bino yoki ozgincha ta'mirlab yashasanglar ham bo'ladi. Katta oila uchun mo'ljallangan naqd 13 ta xonasi bor. 3 ta oila ham bemalol yashasa bo'ladi. Gaz, свет, suv, kanalizatsiya, internet, hamma kommunikatsiyalari bor. Yoki bo'lib turib 4 ta yoki 5 ta hovli ham qursa bo'ladi. Yer maydonimizni ko'rib turganingizdek tekis, ortiqcha xarajatlarsiz bemalol bino qursanglar bo'ladi. Mana shu eski binoyimizni o'zidan ham ancha muncha стройматериал chiqadi. O'zbekfilm mahallasini o'zi bilgan biladi, kimlar turishini ham menimcha bilsanglar kerak. Bu joyimizni hamma hujjatlari joyida, kadastri bor, sotish uchun tayyor qilib qo'yilgan. Bu joyimizni joy egalari har bir sotig'i uchun 95 ming dollar so'rashayotgan ekan. Yana ozgincha kelishadigan joyi bor ekan. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Bu joyimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Богатый mahalladan katta hovli quraman deb yurgan do'stinglarga bu videomizni yuborib qo'yinglar.